Til millatning faxri, g'ururi qiyofasining bir bo'lagidir. Bu yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 27 yil to'ladi. Joriy yilda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetining tashkil etilishi ham tilimizga bo'lgan yuksak e'tibor natijasidir. Mavzur muxbirimiz davom etadi. Alpomishning da'vosidan tug'ilgan til ona tilim. Biz universitetga qilgan kichik sayohatimiz davomida ko'plab iqtidorli talabalarni uchratdik. Jumladan ularning ayrimlari til bayramiga bag'ishlab tashkil etilgan madaniy tadbirda o'z mahoratini ko'rsatishdi. Bu kunlarning qadriga yeting. Ona tilimizni avaylang. Rang-barang she'rlar, o'zbekona raqs, qiziqarli sahna ko'rinishlari, hatto ona tilimizga bag'ishlangan qo'shiq ham ijro etildi. Ona tilim tilimizga 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tili davlat tili maqom berildi. Shu mustaqillikdan buyog'iga bo'lgan yillarda tilga bo'lgan e'tibor juda katta qaratildi. Biza yangi universitet ochilishida o'zimizga bo'lgan mas'uliyat vazifani zimmamizga oldik va bu vazifani a'lo darajada bajarishga harakat qilamiz. O'zbek tilini jahon miqyosida, dunyo miqyosida rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shamiz. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov tashabbusi bilan tashkil etilgan. Bu esa yurtimizda ona tilimizga bo'lgan alohida ehtiromning bir yirik misoli deyishimiz mumkin. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 27 yillik arafasida tashkil etilgan mazkur bilim dargohi haqiqatda barchamiz uchun, butun xalqimiz uchun chinakam sovg'a bo'ldi. Negaki o'zini o'zbekman degan, o'zbek tilini ona tili deb hisoblagan xalq yurtdoshlarimiz uchun bu haqiqiy bayram, haqiqiy tuhfa. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida hozirda 3 fakultet mavjud. Ulardan biri bo'lgan o'zbek-ingliz tarjima fakulteti ayniqsa e'tiborimizni tortdi. Bizning vazifalarimiz bugungi kunda o'zbek adabiyotidan ingliz tiliga milliy adabiyotimizni, zamonaviy va mumtoz adabiyotimizni bevosita bor badiiyligi bilan tarjima qila oladigan mohir tarjimonlar tayyorlash. Mazkur universitet o'zbek tilining bor jozibasini his qilish, yosh va kelajak avlod ongiga to'laqonli singdirishni maqsad qilgan. Hadi Abdullayeva, Nargis Sobirova, Dilmurod Akbarov, O'zbekiston Online yoshlar informatsion dasturi uchun.